Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun Las Vegas shahrida ham yurtimiz Sanjar Rakhmanov o'zining 5-chi g'alabasini nishonladi. Shu yuzasidan Sanjar bilan suhbatdamiz. Mana Sanjar tabriklaymiz. Avvalo g'alabalar muborak bo'lsin. Bo'y haqida nima deb o'ylaysan? Qanday o'ylaganding? Qanday plan qilgandinglar? Qanday bo'ldi? Avvalambor assalomu alaykum. Bizning O'zbekiston xalqimiz, bizning muxlislar aka, o'zingiz bilasiz, raqibimiz oddiy bokschi emas edi va biz bunga tayyor, bunga nastroy qilib chiqdik ringga. 6 raund jang bo'lib o'tdi va 6 raund hammasi juda ham yaxshi jang bo'lib o'tdi. Jangga bo'lgan tayyorgarligimiz juda ham kuchli va to'g'ri bo'lgan deb bilaman. Xudoga shukr, mana o'z maqsadimizga erishib, bugun chiroyli g'alabaga erishdik. Yaxshi, zo'r jang bo'ldi, ko'rdik. Oxirgi 2 raundda raqibing zarbasiz atrofingda aylanishni boshladi, ya'ni qochishni boshladi. Bu haqida nima deb o'ylaysan? Albatta, bu bizi burchak uchun, ayniqsa men uchun bu kutilmagan holat bo'ldi, chunki men o'ylagandim 5-6 raund raqibim jangda tempini ko'tarib, shu g'alabani tortib olmoqchi bo'ladi, harakat qiladi deb o'ylagandim. U boshqacha usulni qo'lladi va 5-6 raund qochib yurishdi tanladi. Lekin baribir shu holatda ham biz chiroyli boksni davom ettirdik. Zarbalarni yo'naltirib, unga qorniga, kallaga va bugun chiroyli g'alaba bo'ldi, Xudoga shukr. O'zbekiston xalqimi, komandamizni, TMT jamoamizni tabriklab qolaman va O'zbekiston xalqimizga, bizning muxlislarimizga janglarimizni kuzatib borishinglar so'rab qolaman. Keyingi jangimiz noyabrga rejalashtirilyapti. Bizning janglarimizni kuzatib boringlar. O'zbekiston chempion. Rahmat. Kelasi janglarda omad tilaymiz. Rahmat.